Restoran uçuş. Neçbul göçü adı. 70 milyon rubl atrofada. Ha bu Kristal Center'da bu bizim toçkamız. Doğrusu uçta internet magazinimiz bu. Ben şu üçüncü etajı polisle olmuşum. Bana uzun gel. Yok kan derse, uzun hareket giyen derse ben şu buraya. Yokşaydı mı, yok mu? Kinçeli mi ayıklayı başladı? Ben şu bizi sıkılmak falan. Moş ne oldu ile? Üçüncü etaj polisle uzun. Bizdeki desen bana. Yok. Baskı örgüye mi uçalımız, bitir miye mi uçalımız? Kim düşünüyor? Zor temel değil mi? Orkada tok duruptu da. Tahminen burada kaç bir topaz? Çiroylu, özümüzgiler için konfor ne? Da. Narf ne o? Açılış marosunu gel. Aytkoy iPhone 13 Pro koyanız. Karoçu isim familiyeler, telefon rakamları yazıp. Bana şu videoya like basıp, komentari yazgenlerin içinden 3 kişiye 1 rubldan taşabilir ama uzun. Sizga ma'lum ki men juda ham ko'p sayohat qilaman va sizga turli shaharlar haqida gapirib beraman. Ko'pincha mening marshrutlarim Rossiya bo'ylab o'tadi va bu ba'zi qiyinchiliklarni keltirib chiqaradi. Chunki men o'zim O'zbekistondanman. Masalan, zudlik bilan qarindoshlarimizga yoki do'stlarimizga pul o'tkazmoqchi bo'lganimda, men katta komissiya to'lashni xohlamayman. Bunday holatda Tinkoff Black debitovi kartasi menga katta yordam beradi. Siz telefon raqami bo'yicha Rossiyadan O'zbekistonga bir zumda pul o'tkazmalarni bepul amalga oshirishingiz mumkin. O'tkazmani Tinkoff ilovasida bir işte tugmanı bosish orqali jo'natishingiz mumkin. Siz şu onda yok pulni oluvchi necha so'm olishini ko'rasiz. Pullar şu onda yok bir zumda kartaga tushadi. Chet el fuqarolari, ya'ni biz kartani bepul rasmiylashtirishimiz mumkin. Opisaniyadagi silkaga o'tib arizani to'ldiring va sizga kartani butun Rossiya bo'ylab bepul yetkazib berishadi. Kartani chet ellik fuqarolar rasmiylashtira oladi. Ammo karta faqatgina RF hududida yetkazib beriladi. Yaqinlaringiz uchun qo'shimcha kartani rasmiylashtiring va hisobdan butun oilangiz bilan birgalikda foydalaning. Opisaniyadagi silka orqali o'ting. Tinkoff Black debitov kartasini rasmiylashtiring va uning ustunliklaridan foydalaning. Sizlar bilan Rahmon Rustam, endi videoni davom etamiz. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Demak, kuchaysa ham o'zimizkilar kuchaysin. Bugun restoran ochish necha pulga tushadi? Hammasi haqida bilib olasizlar. Hammasi ketdik. Demak do'stlar, Sankt-Peterburg shahrida metro Lomonosovskiyni oldida Targov Center'da ichida mana Chayxana Plov Uz degan restoran ochilyapti. Hozir ichkariga kiramiz. Hammasi haqida bilib olasizlar. Bizni yaqinimizda ochyapti Shahbozbek. Ketdik ichkariga. Skoro otkritie. Qachon ochiladi? Necha pul sarflandi? Hammasi haqida ma'lumotga ega bo'lasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sağ olun. Tabriklayman. Rahmat. Krasavchik. Yaqinda mana ochilish marosimi. Chayxana Plov Uz. Savollar juda ko'p. Ketdik ichkariga. Ketdik. Ketdik. Kiringlar-chi. Katta Targov Center ekan-a? Ha, juda ham kompaktmi. Ha, bu Kristal Center'da bu bizning tochkamiz. Ha, bu ham sizning tochkangiz. Da, 2019-yil qo'yganmiz bu yerda. Bu yerda? Karantin boshlanishidan oldin qo'ygandik. Bu yerda nimalar sotiladi? Shu aksessuarlar. Bular bu yerda rozin narxida sotiladi. Yaxshimisiz? Ha. Вот Adelni soatlar hammasi o'zining narxida. Atir, hamma narsa bor xullas. Bunaqa tochkadan nechta hozir? Sankt-Peterburgda. Hozir dalni moment 2 ta. Budapestda bor yana. Aha. I главный магазинlar o'zasidan. То есть 3 ta internet magaziniz bu. Tochka. A, именно торговля. Да, да. Магазинни ўзи бизда 4 та бўлади. А, 4 та магазин. 3 та, ну, главныйси бу Лигивский, а кейин автовик бутик, бу кийим-кечак. Ага. Ўша Лигивскийда бўлади. Молодец. Бу ердан эскалатордан ҳам кўтарилса бўлади, лифтдан. Биз лифтда чиқамиз. Кетам. Демак, бу ерда 3-чи 3-чи этаж чиқамиз. Қани, келинг-чи. Хм. Чиройли. Да, ҳам чиройли. Энди қаранг. Birinci, ben geldim. Ben şu üçüncü etajı polisle olmuşum. Maske ettim mi? 600 kvadratı. Keyin, uzun ben bu yerini korganımda, bu yerde içiyem tayoruydu da. Aha. Ana bu devollarını buz işkere gidi tamam. Hoz nölden remontiye mi özüyle akıl yapsın? Nölde, şimdi prem nölden desen otoru buladı. Pol, patalok, bor. Bor. Boş kahamasını uzun sana. Özüyle akıl yapsın. Mebillek hep duruyor. Mebillek keçek. Sağ olun aleyküm. Ama geçmişsiniz. Otam. İşleriz. Sağ olunlarız. Kayfiyatla. Böyle yaptım aga. İşleriz. Sağ olun. Yaşınsız. Tebrikler mi aga? Zor işte boş yaptı. Remont diye boş bölüm yürüdü. Zor da. Yaşı rahmat. Özkan et. İşleriz yaşı mı? Boşlu oldu ile.
Remontu boşlaganlarga qancha bo'ldi? Remontu boshlaganimizga pa faktu o'zi 10-inchidan 10-inchilarda boshladik-da. Pachti 20 kun bo'ldi, pachti. 15-20 kun atrofida-da. No, hozir normal proses ketyapti. Darishi. Endi mana qarang-da, o'zi kamga o'zi 3 million sarflab ochasiz. Lekin qanday ketadi? O'xshaydimi, yo'qmi? Shular haqida ham o'ylab ko'rdim. Endi prosta bu savol-da, как бы. Endi qarang, men hozir boshida aytdim-ku. Avvalo Mende şuna kadar jilani bu. Niyat. Niyat kıyam var. Özü yakışı niyat yarım davlat dedi. Yoga endi hudoge tavakkal. Kan ne bu sayı? Bana lüboy biznes kılıç deyem. Biznesi uz risk bu. Ozu, mesela ili siz risk avat kılıçız kere, ili su jizi şuna yaşa botup, ili ke kirgenizde ki ayta size, o şey başlar şu işe kısam vurar kendi. Şuna kadar bulması gibi üçün, hozu imkaniyat var mı? Kılamız. Keyin даже bo'lmagan taqdirda ham keyinchalik men aytmayman shu men shu biznesni qilmayman deb shaxsa bir narsada agar riskovat qilmasa agar odam hech nimaga erishmaydi o'zi minimum opt olasiz minimum opt olamiz maksimum yana bitta ochamiz Moskvaga ham ochamiz Peterga ham ochamiz ketdi shu bilan lekin hozir masalan Rossiyani oladigan bo'lsak o'zbek kuxnalari qanaqadir popularni bo'lyapti avval gruzinskiy kuxnalar misol azerbayjonskiy Ula popüler miydi? 3-4 yıl oldun, sushi zor çıkardın. Da, da. Pizza, sushi. Pizza, sushi. Ula hakiki o kadar nimaligini endi paprobit qilib o'rganish yaptı da. Endi tushunish yaptı. Biz o kadarımızı. Da, biz öyle. Küçüğünü çün suyut kılışı boşlaştı. Da. Atak uzun uzun Özbeyliyem, Jüdayam kopu, Rusya'da. No, bütün Rusya böyle. Peter'da, Moskova'da. Moskova'da Jüdayam kopu, valla. Nijni Novgorod'da Jüdayam kopu. U yerlar pustoy rinik deb bo'lmaydi-yu, endi bor nimalar, qanaqadir kafe nimalar, lekin u yerga ham divizion qilsa bo'ladi-da. Siz asosan shu auditoriyaga ham ishonyapsiz-da, to'g'rimi? Ya'ni kak-nikak baribir auditoriya bor. Bizda auditoriya bor. Juda ham ko'pchilik haqiqatan ham bolalar, lekin rahmat deyman agar ko'rib turishgan bo'lsa, agar od души, потому что shunday kafeni ochish boshladim-ku. Я почувствовал нормальную поддержку, да? Что было, курсаем, келишсаем, аке хачом учили, аке хачом учили, аке босин. Короче, даже Йоу Джойдан, что на кабратларам, субаги отдельный рахмат има, Йоу Джойдан пайду был келиши апты, уж что торта кафелары бор, улан танымай дейчким. Укем асанге, мам да Йордан берама, мам да Йордан берама, кандай вопрос им боса, мам асана ищила бойча, qanaqa remont qiladiganlar, mebel bo'yicha, boshqa bo'yicha shunaqa biratlar o'zlari podesha qilishadi. Maslahat bilan. Maslahat bilan, даже да, даже ничем, просто maslahat bilan, это очень приятно, потому что o'zimiznikilarda baribir как ни крути aytishadi, endi oyog'inga bolta uradi, boshqa uradi, lekin yo, na самом деле yaxshi insonlar ham bor, shunaqa od души podesha qiladigan и qanaqadir talchoq berib boradigan. Bu sferadan masalan, bugun ham shunaqa situatsiya bo'ldi. Bir bratimiz keldi, Moskvada kafesi bo'lgan, ukam deyapti, "Men kuxnida to'g'risi aytaman, men o'zi qilyapmiz, u yo'qmi?" Aytayapman, xudoga tavakkal prosta. Я даже дальше вот menyuni ham bilmayman hali qanday bo'ladi. Asnomoy oshga bilaman, zo'r power kelyapti shashlikka deb. Atak menyuni sostavis qilish, boshqa qilish. Bugun xudoning o'zi bitta odamni jo'natdi, brat keldilar, yoshi katta. Maslahat berib kuxnilarni hammasini men o'zim yordam qilaman deb. Ну, как бы порой men aytaman, meni podpischiklarim ba'zi mana shu do'stlardan, yaqinlardan ham ko'proq nimada kuyinishadi. Ha, radnoylar. Ham kuyinishadi, ham nimada podesha qilishadi. Bu yaxshi, bu juda ham yaxshi. Yoshingiz nechida? Men shu yil endi 26-27 ga kiraman. 27 ga kirasiz. Uylanmagan esi yo'q qizlar, yozishlar mumkin. Instagramni chiqarib qo'yaman. Zo'r, zo'r aka. Mebellarni mana rangi qarang, 3 xil qildik. Siniy, krasniy va zelenoy. Mebellar уже keldi. Mebel tayyor. Ha, endi stollar kelishi kerak yana. Это частичное ещё. Yana по-любому hozir уже qo'yib chiqqanimizdan keyin zalni o'zi aytadi-da. Qanaqa bo'ladi? Menga tushuntiring. Mana bir qanaqa joy? Bu yer barni stoyka, bu yerda xolodilniklar bo'ladi. Bu asosiy kassa bo'ladi bu. Ber, a? Da, da, da. A, ber уже кухня. Bu yer kuxna. Specialniy okno podachi bor bu yerda. Kuxni ichi polnostyu professionalniy jihozlangan. Mana bu yerda xolodilni vitrina bo'ladi ularni endi. Hozir qidir yapmiz podxodiyashi yaxshisini. Mana buni patologlari ham boshqacha bo'lishi kerak. Ovqatlar qanaqa ovqatlar bo'ladi? Ovqatlar asnavnoy osh. Milliy ovqatlar, da? Milliy ovqatlar, qazan kabob, shashliklarni har xil turidan, zo'r-zo'rlardan, zo'r-zo'r shashlikchi o'zi
как раз келиш керек. Хаммасы специалист кел чакыртылыпты да. Зор-зорларын. Специалистлер. Да, да, да. Унака шогурт повармасы башкамас. Эң менде профлар келеди бу жерге, чтобы кухняны көтөрүш. Эни караң да, максат нима? Мана интернет, кафе. Кейинги боскуч нима? Ha, iyi bilesin ama mebel satıp oldu mu bir yerde? Normal pul verdim de. Serioz mu? Mebelge normal pul verdin. Da, normal pul verdim de. Keyin mebelin teması zor temadı. Вот, bir de kafe bir iki de açıp olaydı. Xudo xohlasa nasip olsa. Bana Moskva'dan predilajem düştü. Bolla yol şey yaptı. Profesyonel, короче, инвестиция критерийлик, как бы, да, очамыз, цех и başlayınız. Mebellerde özge kança verdiniz? Şu 500 bin atrofudur. 500 bin atrofudur. Hali bu çistik ne? Haması yangi bol yaptı da biz de düşünüyoruz. Mebeller, haması konfort ne? Unaka, sana gülendir bana dinç, çiroylu, özümüzdekiyle uçun konfort ne? Da. Narx ne o? O narx ki kelin bir tuğdalı bir tayelik de. Aaa, narx ne o? Mesela Tokyo City ne olaydı gönbüysek ya? Mesela Rusya'da yine Tokyo City mangi yok adı. Ya, popüler ne? Da. Da, restoranlarda. Samı popüler de seç. Aha. Endi qarang, narx navoga keladigan bo'lsa, men juda ham ko'p Tokyoga boraman, Bahramga va boshqa endi restoranlarga. U yerda o'zimiznikilarni ko'rmayman. Nima uchun? Потому что men u yerda borsam agar bitta o'zi ovqati borman yeydigan, boshqa hech nima yo'q. Как бы реально, вот суши пуши yemaysiz, u nima bizga ovqat bo'ladi? Biz normal yeyishimiz kerak. A bizda u lekin komfortni, uyutni. Mana shunaqa komfortni, uyutni Tokyo City'ga o'xshagan yoki Bahramga o'xshagan va ko'rmadim da bu yerda bizning kuxni bilan. Yo'q, bor. Bahramaga borsa bor, shashliklarda atsto izmichi, конечно, bo'lmaydigan. A mana bu yerda ham uyut o'zim sazdaroz qilyapman. Ham komfort menyu o'zimizniki, mana shu o'zimiz xohlagan oshni zo'ri, Samarqandcha shashliklarning moshnisi i sam glavni dostupni da. Dostupni. Da, 350 rubl, 400 rubl mı mesela lola bo'lsin 200 rubl atrofida, tushunyapsizmi? Bunaqa joy uchun siz hech qachon u yerda men Bahramaga borsangiz agar bitta lola 600 rubl tam atrofida. Kimga, ну, как бы просто kirib obed qilmaydi u yerda bo'ldi. Bu yer именно shunaqa bo'ladi. Va obedga bronjoga borish kerakmi? O'zimiz ham qiynalamiz-da. Paroy даже Ligivskida o'zimiz ishlaydigan joydan nima yeymiz bugun? Nima yeymiz? Qayerga boramiz? Непонятно. Şu taksistler, uyuq bu divizyonda yuradiganlar, atrofda yashaydiganlar, radnoylarimiz kelishsa agar ham maza qilib dam olib ketishadi, ham yeb ketishadi. Endi obslujivaniye qanaqa bo'ladi? Masalan, odamlar kelib o'zi sotib olib, olib kelib qo'yadimi yoki ofitsiant bo'lib bo'ladi? Ofitsiant, ofitsiant. Men o'zim ham ofitsiant bo'lib ishlaganman. Hamma narsani ichidan biladi. Birinchi ishim o'zi ofitsiantlikdan boshlangan. Qayerda ofitsiant bo'lib ishlagan? 14 yoshimda ofitsiant bo'lganman. O'sha ishlab yurgan paytlarim endi hamma ishni qilganmiz. Elitni restoranlarda zo'r ofitsiant dedim. O'zimga qarab chaqqon ishlab yurardim. Lekin bir narsani bilaman, baribir hammasi vaqtinchalik. Bu hali boshlanishi. Endi 14 yoshdan boshlayapsiz pul ishlashni. 17 yoshga kelganman, bitta riskovat qilganman. 17 yoshda kalyanni bar ochganman. Вот кристалл деп, даже расмлары ham bor, bo'lsa bo'ladi. Ha, O'zbekistonda o'chgansiz? O'zbekistonda, da, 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 da. Keyin 18 ga shunday kirdim, bu yerga uchdimda, Rossiyaga, Sankt-Peterburgga keldim. Men u yerda o'sha maqtaysiz qidirib, ko'nglim qolganida o'sha nima bo'lgani uchun qo'yishmagandi ishlagani. Endi kalanni zapretni boshqa boshqa edi. Kechgacha ishlab bo'lmaydi shuning uchun. Kelib, hukumatdan urib, sindirib reklamalarni shunday qilishgan, ishlashga berishmadi. Вот, endi o'sha paytlar. Hozir mavjud bit yaxshi bo'lgandir, lekin bilmadim. Hozir bu yerda siz razvyotsiya qilyapsiz-da? Bu yerda da, bu yerda razvyotsiya qilsa bo'ladi, bu yerda. Agar harakat bo'lsa, самый главный turib ketsa bo'ladi. U realni, вот kim ko'ryapti, men aytib beraman. Rossiyada agar ishlayotgan bo'lsangiz, oddiy ishchi bo'lsangiz, men 4 yil ishlaganman bitta zavodda. Baribir odamning ichida bo'ladi-yu. Harakat, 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 maqsad qo'yib endi bizga ham oilaviy ish yerda. Baribir bu ham bir. Ha, oilaviy otangiz, onangiz akas, hamma shu yerda. Ha, biz akam bilan mana shu yelkama yelka hammasiga как бы да, он не публичный, но он фундамент тоже. Он тоже как бы boshidan shu yelkama yelka даже boshqa joylarda ishlagan bo'lsak ham bir-birimizni ushlab ko'tarib kelamizda. Sam bilan radnoy sertsa. Hammada ham endi bilmadim, bo'ladimi, bo'lmaydimi, lekin akangiz bo'lsa agar bu ko'ngilingiz orqada to'g'turibdi-da. To'g'turibdi-da. Lekin siz buni oladigan bo'lsangiz,
Akayiz bilan sizning ishingiz bitta da, to'g'rimi? Oddiy qilib aytganda, masalan, internet magazinni ham oladigan bo'lsak, akayiz более такой, ну, оперативный ishlarni qiladi, siz более публичный ishlarni qilasiz-da, to'g'rimi? Да. Основной ikkovlarda ishlar bitta. Да. Men juda havas qilaman, masalan, kim akuka bo'lib, endi ko'pchilikda shunaqa, misol akuka chiqish olmaydi, akuka ishlar. Men o'zimda ham shunday-da, bor gapni aytaman. Havas qilaman, misol akukalar birga ishlasa. Endi bu может повезло тоже, потому что mana otamam boshimizda yuradilar, постоянно bu yerda Rossiyada har xil situatsiya bo'ladi, masalan, agar shu otamiz endi boshimizda agar yurmasalar, agar balkim yomon yo'lga kirib ketardik. Endi shunaqa bo'lganda, agar men o'zimni bilaman, xarakterimni miyamga urib, men borib, pichoqlashib, boshqa qilib urush qilib shunaqa qilib ketardim o'zini paytda. Shunaqa yomon xarakter. Bular har doim ushlagan kabida, shu vot masani turmoq uchun katta qilmagan deb tushunasiz. Qolganlar ham bo'lganda Rossiyada bo'ladi-da. Vot. Nima internet magazindan nima uchun choyxona? Hamma sohadan bo'lish kerak o'zi. Da. Bir-biridan da. Internet magazin, конечно, interesni, lekin как сказать, restoran ochish har doim mana kalamda bo'lgan emas, sizga aytganman, gaplashganmiz. Endi internet magazin ochishimizda ham sizda bo'lsa noldan o'sha mana shu Rustam akam podesha qilgan. Boshidan. Reklamasiga tak. Reklamasiga, ha, vot. Reklamaga ham boshqa tomonlama endi maslahatlar bilan. И hozir internet magazinni определённый уровеньге ko'tardik. И уже Rossiyada TikTok, Instagram, o'zi shunaqa situatsiya, hamma yo'q mahkam. Dalish razvod qilyapmiz. Baribir qakita ograничениялар bor. Ne uchun? Hozir vaqtim bor. Mana shu yilga men o'zi maqsad qo'ygandik, xudo xohlasa. Endi kafe sferasiga. Kafe sferasiga endi bilasizmi, kirib ketishimizdan yana bitta sabab, katta sabab bu oyim kelishlariga Rossiyaga yana men aytgandimda biron endi zerik qolmasliklar uchun biron nima ochib beraman sizga deb salon krasatini boshladi. Семейный бизнес, короче. Да, да, да. Uyda zerik qolmasliklar deb. Mana shu yerda yuradilar, zerikmaydilar-da. Zo'r, zo'r вообще. Вот даже menga я же говорю, опять же, nolga chiqsa ham, в любом случае, бормы, бор. İşləyəptimi, işləyəpti. Zarar kiməsə, zarar bulmasa, bulmur. Tamam, dirijmiş bor. Xudogə təvəkkül. Kuhnini görsək bilərdinmi? Get. Getdi bir kuhniyə girəylikçi. Verdalı. Bu yerdə borka başlandı. Ventilyasiyalar hamma nərsə bor ekan, ha? Bir avval kuhni bo'lgandi. Da. Da? Da. Bu yer, maytapona avval bo'lgan, lekin bu yerda yana aborudoviy sotib olishimiz kerak bo'ladi. Ventilyatsiyalarni hozir polностью yuvib tozalatdirdik. Bu ishlaydi hamma ventilyatsiyalar. Juda ham kuchli. Ishlaydi. Da, da, da. Hammasi professionalni bular. Mangal mana bu yerda mangalni ham mangal lekin chotki ekan. Snimat qilib, tozalab, tayyorlab qo'ydik. Xudo xolasa endi mangal ishimiz kesar agar u yoqni o'ziga nasib etib qoladi. Endi ko'p restoranlarda aynan shu mangal muammo, bu yerda hammasi встроен ekan, bu juda ham zo'r. Qazam ustanovat qilishimiz kerak mana bu yerda. Qayerga? Mana mana bu yerga. A, bu yerda yana bitta xona bor. Kamikamat bo'ldi, kamikamat bor edi, uni olib tashadik. Bu yerda katta qazon bo'ladi. Qozon. Qozonda, ha. Vot, uni olib keltiryapmiz buni ham. Xudo xohlasa mana bu yer esa bizda полностью персонал үчүн. Персонал үчүн, а, мына бу холодильник камера, катта, көрөсүң. Да, катта. Амас профессиональный. Катта хона. Берла уже раздевалка, кабинет, камераларны көрүп турган охрананын хонасы бар. Мына бу жерде посуда коё деген. Короче, хаммасы, хама шароит бар. Бар. Даже туалет душугача тартып. Бар. Да. Mana shu kuhnya bilan mana shu koridorlarning площадini o'zi где-то 100 kvadrat metrdan ziyod. O'zi общий nechi kvadrat? 350. 350 kvadrat общий. Kuhnya chista 100 kvadrat metr bo'lyapti. Aha. 250? 250 kvadrat bu zal. Mana bu zalimiz o'zi 150 kvadrat, bunisi yana 100 kvadrat. Bular devol edi, hammasi обычный ремонт edi, hammasini buzib, hammasini qaytadan qildik. Panorama. Panorama самый главный. Mana o'zimga yoqqan narsa, o'zim harakat qilgan narsa mana shu bo'lyapti. Panorama yo'q, yo'q qoldi bu pomeshcheniye, da, именно bu oynalarni avtovishka chaqirib yuvdiramiz. Открытийдан oldin. A, razvod. Bu yerda razvod mastov ham ko'rinadi. Bemalo ko'rib o'tirar ekan. Da, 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 mana mana bu yerdan ko'rinadi. Yoshlar uchun chista romantika. Yaxshi. Evet. Bular nima? Stollarni yoni bilan bunday перегородка bo'ladi. A, bu перегородкалар. Ha. Ular какой-то уют создавать qiladi. Потому что shuna o'tirganingizda hamma joy hayda haylavot bo'lsa agar nima mazza qilmaysiz. Ha. Uyutni komfortni o'tirishadi odamlar mazza qiladi. Ustida bularning aksessuarlari bo'ladi, har xil nimalar.
Zeleni. Вот. Hozir endi gullarni osib chiqamiz. Bu gullar patalog osiladi. Da, patalogda ham stolbalarga hali bu klassik remont qilingan. Aha. Bundan keyin yana dizayn usulida mana ishlashni boshladik. Dekorativni uje dizaynerski ishlar, keyin yana dalchi bo'ladi. Dizaynerski ishlar. Televizorlar, masalan qanaqangdir chempionatlar, UFC ko'rish uchun imkoniyatlar bo'ladi. Ana shuni organizovat qilamiz. Mana shu yerda men o'ylayapman, boshqa katta ekran qo'yamiz. Ili 1-4 ta 5 ta hamma joyga napravleniy turadigan televizor qo'yamiz. Hamma divarlarga. Любой tomondan o'tirsangiz ham televizor ko'zingiz tushadi. Bu yerda endi yozda masalan salqin, qishda issiq bo'ladimi? Bu yerda konditsionerlar bor. Vazdushkalar bor. Vazdushkalar, vitishkalar hammasi juda ham moshni. Ko'p o'zbek kuxnalarida aybi bilasmi nima? Kirasiz, ovqatlanasiz, chiqasiz, ustingizga ovqat tiqida o'tirib qoladi. Ha, yo'q. Bu narsadan uje bu absolyutno boshqacha o'rvinda bo'ladi. O'zi kelganda odam hozir ko'ryapsiz, mana remont qanaqa bo'lyapti. Atmosfera absolyutno boshqacha va aytishim mumkin, что уже 90% mana shu o'zbek restoranlardan bu ajralib turadigan bo'ladi. Bor zo'r joylar Peterda, lekin eng yaxshilaridan biri mana shu bo'ladi. Bu yerda самый главный, bilasizmi? Domashniy uyut, masalan siz oilangiz bilan hamma joyga bora olmaysiz. Da, da. Bolalar bilan dam olib, va именно ma o'zim tug'ilgan kunimni atpechat qilish uchun ham semenni shunaqa o'zbekiski kuxni topmaganman. Bor zo'r restoranlar, lekin boshqacha kuxni bizga to'g'ri kelmaydi. Endi biz shashlik, bashlik, baqva demasak, o'qdan ovqat emas. Demak, siz o'zingizni tug'ilgan kuningizga joy qidirib-qidirib oxiri o'zingizga ochasiz-a? O'zingizga to'g'ri keladi. Shunday desa ham bo'ladi. Lekin bu yerda oila bilan kelib, bunday jo'ralar bilan kelib dam olib, maza qilib, atmosferadan va ovqatdan maza qiladigan joy bo'ladi. Alkogol ne bo'ladi? Bo'ladimi yo'q? Yo'q, yo'q. Alkogol bo'lmaydi. Alkogol umuman bo'lmaydi. И, конечно же, семейный. Bunaqa narsalarga men juda ham qarshi, как бы, да, и даже близко к этому не пойдёт. Чисто по прийти, а таксистлар масалан бўлади, да? Ҳар куни. Бер нечагачи ишлайди ўзи? Режимда юрадиган бўлдан келиб, обед қилиб кетса ҳам бўлади, да? Bunaqa qimmat ko'ringan bilan zal, chiroyli bo'lgan bilan narxlari 300 rubl, 400 rublga ovqat deb ketasiz, tushunasiz? Yo'q. Da. Serioz. Bu yerda ham bo'ladi, masalan, uchtasi bir narx yoki unaqa aksiya skidkalar. Bo'ladimi? Endi men aytdim, Instagramga yozib chiqdim. Tovarlarni aksiya qildik. Kiyimlarni aksiya qildik. Kiyim ham o'zimizda, tovarlar ham, naushniklar ham, boshqasi ham. Endi navbat ovqatga. Ovqatlarni endi shunaqa aksiya qildik. Vallahi savol bersam da, masalan 350 kvadrat dediz ha? Bir neç pul arendasi? 350 000. Kvadratı işte 1000 rubl degan. Hozir endi birinchi oy kirganingizga первый последний месяц berdingiz ha? Remontga qancha ketdi? Remontga общей сложности shu boshidan buzib to yasashgacha mana bu dizayngacha deydi 700 000 plus minus yana hali dополнительный bo'ladi bu. Вот. А и мебель zo'r ketyapti. Zo'r ketyapti. Ko'ramiz. Qanday bo'ladi dalshi. Hali bu chisto remont, ukrashenie bu dizayn bu hali qilinmagan, ko'rib turganingizdek, ko'p narsani sotib olish kerak, men kutib turgandim-da, mana shu tayyor bo'lsa, o'shadan kelib chiqib, уже nima kerak? Shunga qarab, o'zi. 4 ta televizor olsak ham qancha? 4 ta televizor o'zi ham normalisi. Ha, bir 100-200 ming bo'lib qoladi. Endi yana bir savol, detski komnatalar bo'ladimi yosh bolalar bilan? Masalan, oilaviy kelsam, bolalarim bilan-da. Detski ogorodcha qilishimiz kerak obязательно. Ochilishimiz qachon? Qachon ochilasiz? Xudo xohlasa endi 1 martlardan texnik открытие bo'ladi. Bu texnik открытие degani kim kel, ну, kelib, odamlar попробовать qiladi, xudo xohlasa o'zimiz dostavka qilib ko'rsatamiz. Официальный открытие где-то 5-larga расчёт qilyapmiz. U yerda biz priz qo'yamiz, iPhone 13 aksari. Вот. Texnik открытие уже ochildim degandan keyin kim kelsa lotereyaga nomi bilan, ismi bilan nomer telefonini yozib qoldiradi. Официальный открытие hamma keladi. Osha lotereyadan mana shu xalqni oldiga olamiz deb bitta osha iPhone'ni egasini aniqlab chiqaramiz. Ha, ham ovqatlanib, ham iPhone'ga ham ega bo'lish. Masalan, odamlar kelyapti, shu bugun ular gosti, 4 kishi keldi. 4 kishi nomini, ismini yozadida stikerga osha lotereya oldinda turadi, tashab qo'yishadi. Kim kelsa, hamma mehmonlar официальный открытие, да? Osha lotereyani kim ko'p kelsa, osha
Satıyorsunuz yutuşu. Ehtimol oluşadı. Zor. Ma bu devol değil mi özüyle akıllılar da? Ya bu devol boredi. Fakat bana şu devol boredi bizde. Bunu ya tekme değil kendi. Bizde korup durgen izle onu. Otomomu karasa izle gel. Savrimenli klasik. Ha evu. Haytek. Haytek değil mi? Bu tam onge tekme değil ki. Ma bu mebiller var. Hiç rolü mebiller iken lakin. Bundan hem çiroli skeli yaptı hani tayor bulundu. Da? Da. Ha, demek banketler hem uyuşturaslı. Konyaşta. Tuğulgen kun, masala, ron, gaştak, maştak, yığılış. Benim olup gelip bana şu yerge atmeçat kırıp geçseler burada. Sağ mı kalan mı? Halo, arzon. Özümüzde avukatlı. Özümüzde avukatlı. Lakin konfort da, uyut ne? Çiroli. Da. Rusya'da ne çiyle verirsiniz? Bana şu yıl 9 yıl buladı ama. 9 yıl buladı. Demek bir yerde kvartiri oldu ile. Moşuna oldu ile. Yani liçini özü ki kvartiri moşu aması bor. Da, da. Da? Tüy kaçan. Moşun. Kaçtı. Uylanış. Kudu koklasa nasıl kıyam bu sayıldı. Konkret ne bunu hala diyorum ben. Hali sevip koymak yapmıyor. Hali, değil mi? Biznes. Maksatlar pul ne? Haa, pul ne? Boz şükere. Hay, oylayan buladı, uz vakti bulan. Şunarlı. Pul masalası ki kirledik onu bulsak da. Yani istesiz bir rastaya kegen bulsayız, buradan ki köp pul topmak yapmışız. Kanaka moment bugün ki, işte okulizde normal pul işlegen paytız. Kaç on bugün? Aydın mı? Значит, производствода işlep yürgenmez, şimdi telefon satıp, numar kılıp, o şehirden boşlagenmez ki. Normal pul motion olup koyu organımız. Onu da de lasetti bugün. O şapayet vekupke uzunuz uzbeyle gel verip vekupke şuna kadar bakı gelmiş. O şeyen mojit bir kana kadar kudu o şandan nazar kıldı. Demek ki upayetle unaka uslovyalar yok idi. Uzbeyle gel kem motion berardı. Güzel şu 10 kişi rozgor kılardı, risk terardı da şu motionlarla. Ve motionlarını uzge koldur gelme, bergeme haması gibi. Şimdi şey arenda sıfatı da uşalar pulunu bergen 800 rubel, 900 rubel, 1000 rubel. Tembol bu pasta düşüm ve kupon bu yani. Odamlarını ham paderişke ham biznesde. Uşa paytlar normal bir uşlar işte boşta gansı. Uşa paytlar da. Prezbolsu da işlap durup uşa 300 bin atrofda işleyem var. Oza oylik bir yerde 35-40 bin. Nekin siz 300 bin işleyiz? Ha, prava yok da ama uzun çıkıp yetişim için. Şimdi ben maksimal strahovat sakıgen var. Barber korkken kanakadır biznesken. Polni çıkıp yetişip yetişim. Boşun bor bu masa. Boşka şaroid bor. Lekin barber işleyen var. Şu malali de bez robotu yaz. Aslan işte tam tutası da. Magazinin ötken payıza esleyen var. Birinci. Hani boşlagan izleyen internet magazini. İnternet magazini. Neki ondan oldu bana magazinim bugün de. Bir iki de toçken bugün ondan oldu. İnternet magazinde oldu. Ma, umma Raşok kıma gelme internet magazin açışına hali. Patlamıştı. Bir... Hozu, abarot kaçı internet magazinizde? 70 milyon atrofıda. Rubl'de. 70 milyon rubl atrofıda. Ya açmasın. Prosta pülü sana açmaz. Prosta köpçülük. Köpçülük öyleydi ki işte o невозможно da. Mesela 10 bin dolar oyu, 20 bin dolar topiş. Bu вообще ilojo da böyle sattık. Rusya'da da. Ну, любой joyda misol. Men bilaman bolalar stroykada ishlab 10 ming dollar kamga topishadi. Konechno, konechno. 20 ming pul mas stroyka uchun вообще. Stroyka biznesiga kiramiz. Ha. Shkol dedi. Да. Yo, normalni da вообще topsa bo'ladi nimaga? Har xil biznes qilsa bo'ladi. Demak, mashiningiz? Da. Ha? Nechinchi yil? 2019. 2019. BMW 5. Üç arka da. Yaxşı moşuna. Çiroyli. Nə üçün BMW? Xarakter. Hə? Xarakter. Çünki juda ham köçü. BMW, Mercedes, Audi ortasında juda ham köp. O, mana qiynaldım. Juda ham köp apros qoydum. Mercedes именно. Ну, Audi man ko'rmadim. Audi ga любитель emas, lekin Mercedes bilan Yashka bilan nima qildim? Сравнить qildim. Buni farqi juda ham katta. Yashka уступает во много. Да? Bu 19 dedi. Kaçça probege? Hozi 98 bo'ldi da. 98. Necha pulga oldingiz? Bu opsiy 3 ga tushdi. 3 millionga. Da, ichini bir ko'raylik. Ketdik. Qani, o'tiringchi? Yo, siz o'tiring. Moşuna haqida. Nima deya olasiz? Moşu haqida. To'g'risi Jaguar bilan endi agar сравнивать qiladigan bo'lsak, bu nolni Jaguar edi-da siz? Jaguar, ha. Mini komfortni Jaguar
больше как комфортный, но бу чисто спортивный характер, динамичный. Вот, чисто шу. Больше ничего меня не удивляет, потому что это Jaguar DM чисто роскошь там. А бунда хайда факат, босс. Доволен ли ты машина? Да. А? Озама X-Alt омокшидым, кейн, буны решат сақталды. Хоз нестабильный ситуация бұ ерді. Бұрын кымад нәрсе оқ көйсе егер, бұрын случай болса егер, ну ақтасы бұл. Вот, шын үшін, пока, машин машинды. Ну, үшке режимі бор. Ну, жүдем удобны, Apple CarPlay. Подсветкілі өзгерады, салон неке бұям, настроені беріп тұрады. Чынарлы, кәмчіліклер, минуслар қанақа? Минус жосткий. Жесткий. Озгина жесткий. Энди. Лекин любой спортивный, да, любой спортивный машин бу жесткий был, да? Да. Да, подвескалар жесткий был, чтобы юль яхшу шлашу чун. Бу нормально. Jaguar да ремонт крышё, да, зато. Радует, короче. Эмоцию даёт. Да. Конкретно. Самое главное. Вех это вещь. Вех это зверь. Я не могу понять, сам банда Мерседес. Мам, Мерседес, конечно. Лекин, джидем, кёп, одамларды, шугап, кімге BMW, кімге Мерседес. Сізге намаз, сізге намаз. BMW, Мерседес или BMW? BMW – это мужской характер. Мерседес – это комфорт, барбар, бош качы. А так, Йозила, комментарияда, кімге Мерседес, кімге BMW? Нече от күчі? 152 от күчі. Не под налогу, налогу не озу бір, где-то... Чипир там хсез была, чипир тут. Чипир тут. 350 была. 350 была. Была, да. Ну, пока этого даже хватает. Конечно, конечно. Верда, хама же камера. Ну что? Эни мана, я на көпчілік айтады, бір яңа бизнес қылыштан олдың дейді. Саны іш болмаса, оша бизнесті 3-4 ой ұшлап тұру үшін пулын бөліш керек дейді. Шунасы қана қошыласыз ба, жоқ па? Жоқ, бірінші ойдан любой бизнес доходты бөліш керек. Еш қанақа бизнес, о, агар финансовый подушкаңыз болмаса, агар еш қанақа бизнес қылышыңыз хожаты жоқ. Өзіңіз өзіңіз істеш керек әлі. Енді бір ойда ашылдык. Рахмат хамаға жоқылдык. Бұл болмайды не? Залог успеха не мада деп ойлайсыз? А, бұны миллиардерлерден сұрайын. Жоқ, енді вообще айтады ма, сіз бәрібір успешный. Жоқ, мен әлі ұнақа дәрежеде сұрайын. Жоқ, қайын кәмтарлығы мен мәлике кірады дейді. Вообще айтады ма, залог успеха не ма? Залог успеха бұл ма ойлаймын, бұл сізді үйіздегі ота оңайыз, ма бұл ойлайыз бақватлығы. Мәйке, әгер үш оның, Ойлайызды тіншілік болмаса, сіз көшеге шығып бизнес қыламыңыз, сіз қачуан, көңіз тінш болмайды да. Ма ойлайма, әші ердің бошланса керек қаманарсын. Әгер ұйыздан сізді ойдагілі қардың, әй болмайды, бор ішілі, нафиктіві бизнес, еш кем болмайсан, одан болмайсан дейшісірім. Қандай, әгер сізге ұл, давай, кімгі да, мүз ата бой, иди, талқат қылышса, падеше қылышса, мана залог успеха. Дальше болса сіз, пофиг болады сізге, весь мир, потому что сізді, өзіз одамларыз бор, падешкес күчілі. Юрасыз, хамада танкы болыш керек, бошқа керек, бошқа болыш керек. Танкы бұл худо фақат болышы мүмкін, тамам. Еш кем ердан бер алмайды да бошқа. Өлеймін ке кереклі жауапты олдық. Мен яна шүйерді бір савол бермі оқшы бәнім. Масалан, көп бизнесменлерді ем олады көмірсек, бизнесті олады көмірсек, көпчілік айтады, қайсы бизнес направлениең саңа көп пул алып келіпті. Көпірек ұрғыны, ударды ұшаңа берген, ұша бизнес бұлан шұғылланген, ұсаң ең әді көпірек дақауды алып келеді. Ол ма нарушат қылапан да, получается? А? Ма нарушат қылапан да? Йо, көпчілік шүнай дейді. Шүнай дейді. Лекін ең бошқа бизнесменлер бұр, бір нече бизнесі бұр, масалан. Бұңы сіз, мам, бошқа-бошқалар кірішім, бір нече бизнесі бұр, да? Бұңы қана қарайсыз? Бір вақтың өзді, албатты, ма ойнайма, енді біз кәтті бизнесмен масымыз, барбір. Начинай үші, халы. Енді шу келіп шыққан оптимен айтшым мүмкін, етсі әгер күчейіз, онта бизнесменам шоғырланым. Сізді, масалан, өзізі примеризді, бір нече бизнесіз бұр, Яхшы көл, хама жөйден кеп тұрса. Бітті бизнесіз, әгер банкрот бұл болса, әгер, хамалар сізі, маң шу момент борды. Әгер сіз, хама бор бұл дейзі, бітті бизнес кеттікі, фақат ұндан зависімі бұл болса, әгер, шынай ұл банкрот болса, екі, хама, хар нәрсі болушы мүмкін, қолдыргі замонда. Аяқса, ковид бұнардан көрсатты, да? Просто юқотас хама нәрсіз.
şu biznesinizi. Bir neyse направленияңыз болса, eğer bittesi düşüp gitti mi, ikincisi sizin успокаивать қалады. İkincisi болмады mı, üçüncüsü бор. Как бы яна оёққа тұрып кетишіңізге бұл уже железобетон, сіз оёққа тұрасыз. Егер ұшта төрте бизнес билан шұғылдана алсаңыз, егер сізді еш нима үнчо-мүнчеге сынмайдыған боласыз. Вот şu tamamı plus деп ойлаймын. 4-5-те бизнесні яратып қойып bitti aslında kazır nesi bu arada o şartından şuğullarına yürüyordu fakat biz kudu bizdeydi ama mesela bizden restoranı açalımız ve başka biznes kısayken aslında barbar Instagram şu publika prodaja şu sohası dedi bizden şunarlı en karayında hem tasavvul online biznes mi yok ki offline mi o tradisyonlu biznes mi offline biznes eğer если ну eğer zor ketip olsa офлайн бизнес, онлайн бизнеске дан берип коюшам мүмкүн. Традиционка. Да, потому что мана ковидам, азыркы Россияда болуп өткөн ситуациялар ам шуну көрсөттү, что онлайн халы жа унчалы надёжный эмес. Бир жыл алдын биз сиз менен слишком надеяться кылгандык, что онлайн бизнес энди будущий, бу будущий. Бир момент болду, жок бул нерсе. Instagram жок. Да, или криптовалюта болсо ам көрсөттү, өзүнүн криптовалюталары ам Dang, şimdi ketti, buldu. Neşte odam boşun yiyip ketti, pullarını yukatıp şu narsalaya. Çünkü bari bir mabunaka tradisyonlu biznesiz bulsa, online biznes buna uşa çizte razviti uşun suğullansıyız. Eğer torro buladı, kapanma. Ne de böyle var. Lekin bizden hozu hem online hem offline. Biz imagazinimizden bor, hem online işlerimiz. Любом случае, точкаларımız bor. Çünkü, конечно. İtak, elik. Şunarlı. Ne var dedi mi asakat veririz? 18 yaşlı şahı olsun diye. O işler bir rüptede kayırdadır 18 yaşlı şahı olsun. Ne var dedi böyle az? Gelecekten turup ötmüş ki. Dalşı bozuş ki. Gazını bozuş ki. Gazuyu dalşı değilsiniz de. Dalşı gazuyu prost. Gazı doğru öldü. Benimce de, şimdi bilmedim, kudu oladı. Belki kucu buluşu mümkün edin, belki luçu buluşu mümkün edin. Lüboy sokuda işletken bu seyze, o şey sokuna en zoru bulayım. Потому что официант бүлүп иштеген болсоң, эң зор официант болгонмун ошо ресторанда. Производствода иштеген болсоң, эгер ошо производствода эң жакшы ишчилерден бири болгонмун. Агер Россияда болсоңуз, эгер рус тилин өргөнүү обязательно любой бизнеске бул керек болот. Эгер бизнес кылмакчы болсоңуз, эгер жолуңузду топмокчу болсоңуз, эгер айтышат-ю, англис тилин өргөнсөңүз, эгер дүйнөгө башкача карайсыз, ярада көпрөөк информация. Өзбек тилинен рус тилин өргөнсөңүз, худу шунака разницасы бар. И жаңынака англис тилде болмаса да, лекин жүдө эң көп хозур hozirda massiv informatsiyalar rus tilida i rus tilidan ingliz tiliga o'tsa bo'ladi. Даже rus tili ham достаточно boshida biznes qilish uchun. Endi qarangda biznes avtomatizatsiya haqida gaplashsak, demak hozirgi kunda mana shu aptovik номер 1 avtomatizirovanniy. Pol avtomatizirovanniy, потому что рекламага bu reklama u yer syomkasi boshqa-boshqa hammasini men o'zimdan tashqari hech kim qila olmaydi bu narsani, потому что mani kallamdagi narsa masalan придумать идеи, там контент, план, Instagram bilan ishlash, SMM sohasi, masalan, hammasi bu opitda menda bor, shuning uchun o'zim qilaman bu narsaga. Rejissyor, основной источник идеи этой всей публикаларни hammasini o'zimiz qilamiz. O'zi o'ylab topasiz, o'tirib olib. Да, tovarlarda akam придумать qiladi. Nimaga spros? Потому что он с клиентами работает. U ichkaridan masalan akaz asnan o'qiladigan ishi nima? Fond upravlat qiladi. Nimani magazinni ichkaridan tovar bilan, tochkalarni tovari bilan, klientlar bilan основной движок, aman основной реклама, boshqa narsalar. Hech qaysi biznes men o'ylayman, o'zingiz agar вкладываться qilmasangiz agar ishlamaydi. Baribir o'sha avtomatizirovani bo'lsa ham в любом случае odamlar sizga robot emas, har doim bir xil ishlamaydi. Просто любое время sizni kidat qilishi mumkin. Bu ishchilar haqida ketyapti-da. И hech qachon ishonish kerak emas. В любом случае, да, qo'yasiz, на доверие там, камера, всё остальное, lekin baribir o'zingiz kontrol qilmasangiz bo'lmaydi. Расход qancha bir oyga? Qanday qilaman? Аренда, oylik. А, ого, это очень много. Конкретно нормально. 1 milyondan ziyod точно айта оламан. У жогуна энди соблаш керек. Har bitta bo'limda menda bor finansiy учёт bilan hisoblab chiqaman. Qaramayman ham. Joyiga qo'yib chiqaman tamam. Pulni qanaqa hisoblaysiz? O'tirib. Доход, приход, маржа.
Bu hamasi za programmirovaniy, manda kompyuterda bor, atchot, finansiy atchot. O'zi biznes shundan boshlanadi va na samom deli men 2016 yil hali biznes qilmasdan turib uje finansiy atchotni men boshlaganman. Shuni ichida o'rganib, polnostu qanday qilib grammatni upravlat qilishni, mana mancha mana shuncha pul ishlayapman, mana bu pul bu yerga ketyapti, bu chotga o'zingiz pulingizni bilsangiz agar birinchi o'zingiz uchun qiladigan biznesingiz o'zingiz yaratishingiz shundan boshlanadi biznesmenni o'zingiz ichingizga. Mana shu hisob-kitobdan, kim yo'g'i. 2016 yildan beri Excel'da ben uzun format uzun uçun yasaklama onlar sana hali geçe zor işler geliyordu. Lüboy biznesine o şenge formülat kılıp yakışır mı mümkün? Restoranda yani erkep erkeleri buladı palibon. Bir de erkep erkeleri işlerdi. Plan olsun aha. Erkep bir de iyi sistemlerle on üstü maklan tutorla koyamaz. Fakat göçtü bana olası. Göçtü ha, kısaca göçtü. Şimdi ben ayıtayım mı? Bana bu hızı oç yapıyoruz ki zavizeyle. Ben plan yolsup çıkan bana. Kanaka plan değilsin mi? Hamması bor. Lekin marketing, reklama, keyin kuhne boyunca. Ben de hala boş duruptu. Marketing, reklama boyunca pom üstü ben spakoyen. Rahmonov Production. Menü ne yam tuzu beradi, bannerler ne yam zor kılıbı boruştu. Çotki parazmeru. И меню тузушке яна нима? Хама дизайн, а логотипне ям али ойлап топты, а? Красавчик, нормальный логотип топты. Да. Гошт болса агар, конечно, өзүмүздү. Йо, келиштирип, жакшы, сыпатлы. Эни муну мен айттым, а, арзан кылып берем, чүнки основа махсулот сыпатлы болмаса, бу айтканда итоговый конечный результатам сыпатлы болмайт. Булан бураман гошт окуңизге. Худо болсо, боруп. А так кимге гошт керек болсо, мурожаат кылыңлар. Eng sifatli, halol, toza, parnoy. Shuni so'yamiz va bor beramiz. Bu agar kim biznes bo'lsa, kafe yoki go'sht do'koni bo'lsa agar Sankt-Peterburgda go'sht mana yetkazib beramiz. Sam главный bilasizlarmi, sizlar buqa olasizlar, sifatini o'zlaringiz cho'stvit qilasizlar. Butun Peter bo'yicha Ферма бор, хоғласайлар фермамызға борасылар, өзейлер таңлайызды. Мәне сөй берейлер. Рустам Рахмоновтан ойлайды, заадына есіште рекламаның ям. Қаберама, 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 настам. Ма, мазақылама, мысол, әні бұл видеоны ям, біз қозы әдделіне бір разы елқым оқчымыз, әйіне успешні одамлар білі интервью қылыш, әні күчайсы ям өзіміздікілер күчайсын деп. Ман наоборот, хурсан бөлі мақ, мана өзіміздікілер қанчалік развитие болса, qanchalik hayot bilan mana shu hamnafas yashasa, qanchalik svobodniy bo'lsa, finansiy, ну, ko'p material. Да, ha, ko'p направленияларда bo'ladigan, mana shunchalik xursand bo'laman. Chunki men ham siz ham shu eng pastidan boshlaganmiz. Da, da, da. U yerda qanaqa hayot, nima, hammasini yaxshi bilaman. Men sizni kuzatib borgan, kuzatishni boshlaganimda hali endi Kia olgan edim. Nissan'ingiz bor edi. Nissan'ni sotdingiz, keyin Kia olgan. Aviakassa'ingiz bor edi. Aviakassa'ga bor. Bilet, bilet. Butun Rossiya bo'yicha. Priloženiyesi? Priloženiyesi. Tez kunda. Google Play'da saytam chiqdi. Tez kunda. Krasavchik. Bu juda ham сложный продукт. Да, да. Juda ham сложный продукт. Juda ham zatsepkasi ko'p. Zato lekin biletlarni begona qilmaysizlar. Mustafa akamdan olib olasizlar. Братан, аз реклама кляпам, сізді каналы ізге. Енді шыда, біз өзіміз басылатымыз реклама қыламыз, көрсатамыз. Йо, бұл мұна да, біз продукт яратамыз. Да, қайырдандыр, қайымшадыр, өзгіне қымат бөліші мүмкін. Йо, бош, леген біз бұңы өзімізді күчімізді, мехнатымызды сарплаймыз кей, што ұша продуктымызды, мана, шерге, қанча күт сарпладыз? Қанча күт сарпладыз? Uyqusiz kechalar. Faqat nimadir qidirib yurasiz. Mebel qayerdan olay, bunisini qanday qilay? Hozir endi menyu keladi, keyin uje degustatsiya, qanaqa ovqatlar, tovur. Faqat, ну, siz qanaqangdir izlanishda, qidiruvda, даже produkt yaratganimiz bilan ham qanaqadir odamlarga menimcha boshqalardan vigitneroq lutshi usloviya berasiz. Ну, естественно, mana shu produkt bilan biz sizlar bilan muloqot qilamiz, muomala qilamiz, deb aytyapman. Siz hozir arzon qilib beryapsiz boshqalarga nisbatan, aptekadagi tek shu hamma tomonlama, потому что nima uchun? Biz bu yerda asosiy o'zimizni auditoriyani absolyut qilamiz. Shuning uchun xohlaymizki, faqat o'zimiznikilar bo'lsin. Vigitni tushsin sizga ham, bizga ham. Bizni ham biznesimiz yurishadi, sizlar ham
Kaç sene arzuluğu nasıl oldu? Kanka bana Aviakas'tan 6 yıldan beri işle yaptı da. Daha cüleyem ne diyorsun? 6 yıldan beri işle yaptı. Aviakas'a polnistir, avtomatik zirinde mi sizde yok kanka? Da ama вообще bormayım ama haftasiga 1-2 marta kirib qo'yishim mumkin. Hammasi uje qo'yilgan. Ya'ni yanada men avtomatizirovat qilish uchun o'zim как приложение, keyinchalik faqat приложениеga urg'u beramiz. Bu yerda faqat keyin tech poddeshka bo'ladi, tamom. Fiziki aviakassa uje bo'lmaydi. Biz более onlaynga o'tib ketish niyatimiz bor. Shunga qarab harakat qilyapmiz. Ya siz qarang, yoshi 50 yosh, 60 yosh odamlar bor. Ya onun uchun hali biz xizmatda telefon nomerlar mana bemalol. Adres aytdi. Ha, kстати, bir qayer adres? Adres Sankt-Peterburg, metro Lomonosovskaya, ulitsa Narodnoy, dom 4. MFDC Nevskiy katta торговый комплекс, xudo xolasi, katta bannerlarni osib qo'yamiz, hammaga ko'rinadi сразу. Lokatsiya juda ham udobni, tomoni Oktyabrskiy nabrejniy, most, razvod mostov bo'ladi bu yerda kechasi. Mashinalar qo'yish uchun parkovkalar, parkovkasi. Bemalol parkovkada joy topasiz. Polnostyu pokruv parkovka qo'yasizlar. Da. Если что, может, парсни ham договор qilib qo'yaman bizni klientlar uchun asosiy. Отдельно. Hech kim kirmaydi. Shunaqa. Do'stlar, qo'ldan kelguncha mana Shahob O'zbek ham o'zini produktini yaratyapti. Bu produktni baribir kelib, tatib, ko'zingizlar bilan ko'rishingizlar bu baribir boshqacha. Qanchalik mehnat ketganligini, bunga qanchalik yurakdan qilinganini kelib baribir o'tirib, yeb, shu yerda dam olib ketganingizlardan keyin sezasizlar. Так что шунақа ҳаммаларни шунақа гаплар. Ҳали очилишга келамиз. Очилиш маросимига айтиб қой, роднойлар ким кузатяпти? Рустам акамни подписчиклари iPhone 13 Pro қоямиз. Технически открытий бўлади Instagramда айтамиз. Келиб овқатланиб кетишади, номлар, исмларини ёзиб лотереянинг ичида ташлаб кетишади, нимани? Айтиб ўтдима боя бу нарса? Лототронни ичида? Лототронни ичида. Короче, исм, фамилиялар, телефон раqamlarini ёзиб, ташлаб кетиб берасиз. Официально открытий бўлган куни ўша ерда халқни олдига бир кишини қўямиз, бир киши чиқаради, ўша iPhone берасиз. Ҳа, ким ютса ўшани берамиз. Берасиз. Вот. А mana shu videoga like bosib, kommentariy yozganlarning ichidan 3 kishiga 1000 rubldan tashlab beraman. O'zim kirib, aktiv bo'lganlarning ichida, так что videoni maksimal darajada yoramiz. Shunaqa do'stlar. Keyin yana kommentariyga yozsanglar, qaysi mavzuda podkast qilishimizni? Podkast qilishimiz kerak. Keyingi proyektlarimiz biz Rustam aka bilan hali yana ko'p proyekt qilmoqchimiz. Xudo xohlasa YouTube'da ma'lumotlar. Qachon kanalingizni ochasiz o'zingizni? A? Qachon kanalingizni ochib yurg'izasiz? Просто чисто o'zingizikini. Mana siz endi ko'ramiz-da, Bronto va operator. Mana Rahmonov production bor, sizlar bilan qilamiz-da. Qilsangiz bo'ladi, nima uchun yo'q? Bitta GoPro oldingiz? A, кстати, biz Ali bilan hali ishlaymiz. Da, yaqinda mana proyekt. Davay, davay. Aliga, так что Rahmonov production это вещь, это вот реально Питерда крутой видеомейкер керек бу сизларга. Қараңдар, мен масалан, ҳозир бу ерда очилгандан кейин, давай бир шоу қилайлик шу ерга. Масалан, келган одамга 1 кило мана ошман, йоламан деб келади. Берасиз, 1 килони йолса, пулни бермайди. Йомаса агар, лекин пулни беради. 1.5 баробар. Тема қилса бўлади-да, чемпионат қилсак бўлади. Короче, собираться қиламиз ҳаммамиз якшанба куни, выходной куни келасизлар. Қизиқ бўлади-да, ҳаммамиз собираться қиламиз, съёмка қиламиз. И қанақадир чемпионат, шу ейиш бўйича ёки. Да, мошин бўлади. Вообще мошин. Ё, мен масалан, Ўзбекистондан қанақангдир санъаткорлар, артистлар келадиган бўлса, бу ерга олиб келиб, улар билан ўтириб, суҳбат, савол-жавоб auditoriya bilan. Вообще, SN Media kelishgandim, aytdim sizga. Konsert organizatsiya qilamizmi deb, xudo xolasa, agar kimga qiziq bo'lsa, men po programma kelishadi, men mart oyida 3 ta 4 ta artist kelish kerak. Agar bo'lsa, agar xudo xohlasa, может konsert organizatsiya qilishimiz ham mumkin. Endi yozinglar, sizlarga nima qiziq, radnoylar, mana kommentariyada agar qanaqadir show organizatsiya qilamiz desalaringiz, yozib qoldiringlar. Chao.